Shundoq pirog teshib bo'ktirib tashladi. Shuncha masallig'i uvol qildi deyishga shoshilmang. Shu videoni oxirigacha ko'ring. Natijasi sizni hayratda qoldiradi. Videoni ko'rganingiz uchun umuman afsuslanmaysiz. Idishimizga 1 stakan sut, 1 stakan o'simlik yog'i, 6 ta tuxumni chaqib olamiz. 375 gram shakar, 50 gram kakao va 1 osh qoshiqqa to'la разрыхлитель ni qo'shamiz. 375 gram un solamiz. Men oliy navli oilamiz bilan sevib ishlatadigan oltindon unlaridan foydalandim. Venchik yordamida bir xil massa bo'lgunicha yaxshilab aralashtiramiz. Yog'langan qolipimizga quyamiz va 180 gradusda 40 minut davomida pishirib olamiz. Bu pirogni eng asosiy va ajralib turadigan siri uni propitka siropida. Propitka siropi uchun 750 ml iliq suv, 1 stakan o'simlik yog'i, 50 gram kakao va 1 stakanda to'la shakar solamiz va uni ham yaxshilab bir xil massa bo'lgunicha aralashtiramiz. Pirogimiz pishib chiqqandan keyin issiqligida sovutmasdan shunaqa teshikchalar qilib olamiz va siropni ham pirog issiq bo'lgan holida quyishimiz kerak. Ana o'shanda o'ziga siropni yaxshi shimib oladi. Propitka qilib bo'lgandan keyin xohishga ko'ra bezatishimiz mumkin. Men shokolad pastasi, meva va yong'oqlar yordamida yasatib oldim. Bu pirogdan bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'ring. Retsept sizga yoqqan bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hali bundan ham qiziqarli va kreativniy retseptlarimni hammasi oldinda. Endi to'g'risini ayting, bu videoni ko'rganingiz uchun afsuslandingizmi, yo'qmi? Agar afsuslanmagan bo'lsangiz, ekranni 2 marta bosib, yurakchani qizartirib qo'ying.